Tojikistondan mana Pavloniyaga keldik, gaplashdik, mana kelishdik, mana fura Tojikistondagi. Xo'sh, shunga Alloh xohlasa ortamiz. Bo'lni. Hozir yana bitta fura keladi. Unga ham ortamiz. Ular endi ortib, mana biz ofisimizga keldi. Lokatsiya tashadik Tojikiston mana. O'zimizni qo'shni respublikadan mana. Vatandoshlar, mana mana shunaqa furaga polni fitosanitarni sertifikatlarni hammasini qilib beramiz, jo'natamiz. Mana kep любое время kelsanglar Qozog'istonga hozir отправка qilamiz. Chegara yallanmadan o'tkazamiz. Bir ikki kun hozir perevol yopiq edi. Bir ikkita klientlarimiz ham kelmoqchi edi.